Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Bugun Telegram kanalida ba'zi bir narsalarni tushunmaydigan narsalarni sizlarga ko'rsataman. Ya'ni Telegramni bu xatosi deymizmi? Sizlarga shuni hozir misol qilib ko'rsataman. Mana misol uchun biz biror kimga biror nima yozamiz. Misol uchun mana men birorta tanishimga aytaylik 5 ta yulduzcha jo'natmoqchiman. 1 2 3 4 5. Mana yuborishni bosaman. Mana 5 ta yulduzcha emas, 1 ta yulduzcha bo'lib turibdi. Mana yana qaytadan sizlarga ko'rsataman. 1 2 3 4 5. Yana bitta qoldi. Endi qarang. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta qildim. 6 ta qilsam 2 ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta qilsam 3 ta. Mana azizlar, qisqacha videom shundan iborat. Ya'ni yulduzchalar soni 5 ta yulduzcha jo'natmoqchi bo'lsangiz, siz 9 ta qilishingiz kerak. 6, 7, 8, 9 mana. Shunda 5 ta jo'naydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Videomiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling.